Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gulshanoy opamiz bilan bog'landikmi? Albatta, men. Opajonim, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat. Doimo mana shunday yaxshi kayfiyatlarda bo'ling, opajonim. Biz sizni bugungi Rahmat. tavallud ayyomingiz bilan muborakbod etish uchun to'g'ridan to'g'ri efirga uzatayotgan Guli Nur tabriklari loyihasi tomonidan bezovta qilyapmiz. Rahmat, borliginglarga shukur. Minnatdormiz. Bizning loyihamizga sizni yaqinlaringiz tomonidan siz uchun atalgan ajoyib tabrik xati hamda dil so'zlari kelib tushgan. Ushbu dil so'zlarni yuborgan yaqiningizni kim deb o'ylaysiz? Taxmin qilib ayta olasizmi? Endi yaqinlarimdan farzandlarimdir, turmush o'rtog'im, singillarimdir, akalarim bo'lishi mumkin. Balkim kasbdoshlarim. Albatta, ushbu tabrigimiz sizni juda ham yaxshi ko'rib qoluvchi hamkasblaringiz tomonidan kelgan. Voy. Oydinoy, Gulnozaxon, Zumradxon, Madinaxon Voy. opalarimiz boshchiligida Voy. barcha hamkasblaringiz tomonidan kelib tushgan Voy. ushbu tabrigimiz. Rahmat. Rahmat. Tanjonlari sog' bo'lsin. Meni jigarlarimdan ham a'loda bularchi. Albatta. Kasbdoshlarim, har kuni yuz ko'rishaman bular bilan menchi. Biz ajoyib narsa bo'ldi, menga katta sovg'a bo'ldi bularni nimasi. Rahmat, tanjonlari sog' bo'lsin. Rahmat. Albatta, opajonim, albatta. Ha. Agar ruxsat bersangiz, sizga hamkasblaringizni siz uchun atalgan dil so'zlari-yu she'riy satrlarini o'qib eshittirgan bo'lardik. Ha, mayli. Minnatdormiz. Assalomu alaykum, biz uchun qadrli bo'lgan opajonimiz. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz Allohimga suyukli banda Rasulimizga ummat bo'lgan shodiyonali, shukronalik kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Allohim sizni hamisha o'z panohida saqlab, umringizni uzoq, rizqingizni barakatli, tanu joningizni sog' salomat qilsin. Doimo biz yaqinlaringiz baxtiga sog' salomat bo'lib yurishingizni, uzoq yillar birgalikda mana shunday ahil, inoq, totuvlikda ishlab yurishimizni, opa singil bo'lib qolishligimizni Allohimdan so'rab qolaman. Aziz opajonim, qilgan mehnatlaringiz, yaxshi amallaringiz evaziga Allohim sizni Firdavs jannatlari bilan siylasin, farzandlaringizni orzu havasini, rohatlarini ko'rib yuring. Bu dunyoda ko'rganingiz Ka'batulloh, chin dunyoda ko'rganingiz jannat bog'lari bo'lsin. Bu dunyoni tor ekan demang, minnatchining oshini yemang, omad qushim uchmadi demang, qadri baland qadrdonlarim, mehri daryo mehribonlarim. Hayot axir bir bor berilar, rizq nasiba izlab terilar, dil og'ritsa ko'ngil ezilar. Qadri baland qadrdonlarim, qalbga yaqin qadrdonlarim. Siz bor yashayapman bugun, sizga tilay quvonchu har kun, sizga faqat shu kunim bu kun, qalbi nozik qadrdonlarim, ko'ngli ochiq mehribonlarim deya sizni juda ham yaxshi ko'rib qolguvchi singiljonlaringiz o'z dil so'zlarini yakunladi. Sizni ham yaqinlaringizga dil so'zlaringiz bo'lsa yetkazishingiz mumkin. Hozirda suhbatimiz yozib olinmoqda. Marhamat. Rahmat. Niyatlariga yetsin. Ilohim, farzandlarni orzu havasini ko'rsin. Beglari bilan, turmush o'rtoqlari bilan umra hajlarga borishlik Alloh nasib qilsin bularga ham. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, har kun yuz ko'rishlik bular bilan. Yuzlarga kirsin, yuzlari hamisha yorug' bo'lsin. Albatta, ilohim. Chiroyli yursin Xudoya, bizni baxtimizga, ota-onalarni baxtlariga, turmush o'rtoqlarni baxtiga rahmat singillarim. Hech ham kutmadim bulardan men. Rahmat. Albatta, minnatdormiz. Mayli, sog' salomat bo'ling, shukrona kunlarni yaxshi o'tkazib oling. Rahmat, rahmat. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Xo'p, rahmat. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Jam bo'lib do'st yorlar, davraga sizni chorlar, ko'zlarda mehr porlar, bayram muborak. Ey shirin shakar bolalar, aziz ota onalar, biz sizga parvonalar, bayram muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Dil yayrasin quvona, Qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak.